oltinchidan alloh taolo bu dunyoga nima deb tarif berdi ya'ni bu dunyoda nima dedi dunyoga aldangan kishilar uchun bu dunyo tug'uyonga ketishlik va zalolat hovlisi qaytarib aytamiz bu dunyo hovlisi dunyoga aldanib qolgan kishi uchun zalolatga ketishlik va tug'uyonga haddidan oshishlikka ketishlik hovlisi Alloh taolo aytadi hamma o'zini to'g'ri ish qilyapman deydi moshi noto'g'ri desangiz hujjatini keltiradi to'g'rimi mana uni qilma desa nimaga unday qilayotganligini sababini keltiradi mana vu deydi hujjat deydi olloh bu narsani harom qilgan desangiz endi nima qilamiz endi an zamonshuno bo'lib qolibdida o'sha hujjatni qarang kuchliligini zamon hamma yu. olloh aytdi harom bilan boshlandimi tijorating topganing harom bo'ladi harom pul bilan qonning semirgan bo'lsa harom pul bilan yashayotgan bo'lsang rozing ham o'tmaydi namozing ham o'tmaydi zakoting ham hajing ham hech narsang o'tmaydi chunki alloh taolo pokiza zot va faqat pokiza narsani qabul qiladi bandalaride ular kofir bo'lganlari sababli qilgan sa'y harakatlari hayoti dunyoda yo'q yo'q bo'lib ketganu ammo nodonligi sababli o'zlarini chiroyli yaxshi amallar qilayotgan kishilar deb hisoblaydi ular dindorni ko'rsa bir harom farishdan uzoq yurgan bir yigitni ko'rsa avratlarni yopib o'zini bir iffatini saqlab yurgan bir hijobdagi muhajjaba bir qizlarni ayollarni ko'rsa rahmi keladi bechora qara deydi yosh turib deydi mana qilib qari kampirlarga o'xshashdi dey yosh turib o'ynaydigan davrida mana qili masjidga yugurishyapti deydi bular ham olloh aytyapti nodonligi tufayli o'zlarini chiroyli ish qilyapmiz deydi ular bu ularni tamomiy nodonligidanbas ana o'shanda kim hayotda dunyoda kufr isyon bilan tug'yonga tushgan va hayotda dunyoni oxiratdan ustun qo'ygan bo'lsa diqqat qiling oxiratdan dunyoda ustun qo'yib tug'yonga ketgan bo'lsa u holda faqat jahannamgina uning uchun joy bo'lari inson qo'liga dunyo kelganda qachon tug'yonga ketar ekan ekandarhaqiqat kofir inson o'zini boy behojat ko'rgach albatta tug'yonga tushar haddidan oshar qaytaramiz haqiqat kofir inson o'zini boy behojat <muchos> ko'rgach albatta tug'ganga tushar haddidan oshar boyagi aytayotganimizd umrini bir qismida yo'q edi birdaniga bo'lib ketdi Burungi kunni chiqaradida haddidan oshib ketadi bir paytlar bo'lgan yetkaz olmagan kunlari bo'lgan bitta oyoq kiyim ikkinchi oyoq kiyimga lekin dunyo ko'payib ketgandan keyin sarb qilayotgan joyini qarasiz, isrof xo'ja ko'rsin rio demak dunyoni fitnaligini unutib qo'ygan boylar haddidan oshadi endi dunyoda sinov ekanligini bilgan boy haddidan oshmaydi jim yuradi chunki yalang'och kelganman yalang'och ketaman tirik ekanman qo'limda o'tkazib qolsam o'zimniki o'tkazmasam qoladi orqamda chunki sizdan million barobar boylar ham akalar o'tgan sizdan million barobar mansabi katta bo'lgan odamlar ham o'tgan sizdan ming yil ko'p umr ko'rganlar ham baribir o'tgan nimasi qoldi ularda yo yaxshi yo yomon zikri qoldi yo yaxshi yo yomon qilgan amallari qoldi olti